pazanda loyihasi 109-chi mavsumni boshlaydi. Bugun yana yangi ishtirokchilar bilan tanishamiz. Siz uchun noodatiy, antiqa va hamyonbop taomlar retseptini ulashishda davom etamiz. Bugun Shayxontohur tumani sari yo'l olib, ana shunday menyuni Barnoxon bilan birgalikda siz azizlar uchun bo'lishga tayyormiz. Sizchi, menyularni yozib olishga tayyormisiz? Ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Axir biz haftaning eng qiziqarli shousini boshladik. Ismim Mirzayeva Barno, yoshim 30, oilaliman, 4 nafar farzandim bor, 3 qiz, 1 o'g'il. Hozirda uy bekasiman. Qiziqishlarim juda ko'p. To'qish, tikuvchilik, dizayn, rasmchilik, rasmlar chizishga va shu bilan birga taomlar tayyorlashga ham juda ham qiziqaman. Pazandachilik sohasiga qiziqishim juda ham kuchli. Kelajakda yosh qizlarga shu soha bo'yicha ta'lim berishni reja qilganmiz. Ko'rsatuvga ham o'zimni sinab ko'rish uchun ishtirok etaman. Meni ko'rib turgan yaqinlarim meni qo'llab-quvvatlashadi degan umiddaman. Menga omad tilaylar. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvining 109-chi mavsumini tomosha qilyapsiz. Ismim Barno. Bugun birinchi kunni men boshlab beraman. Hozir esa bozorlik qilishga keldik. Bozorligimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib pomidorlarni olamiz. Chiz krem olishim kerak edi. Kembiodan bodring qo'zqorilli. Jo'xori. Jo'xori. Yo, dem bidan qo'mam bo'lish. Keyin olishimiz kerak. Bu yerdan kolbasalarni ham olamiz. Bu yerdan kolbasalarni olamiz. Intika. Bo'ldi, endi go'shtlarga o'tamiz. Bitta tuv fili olamiz. Ko'chili. Keyin go'sh olamiz. Masha go'shingizdan 5 ta bo'lib qoldi. 7 ta. 6 ta. 6 ta. Rahmat. Bu yerdan xamir olasiz. Buni xamir olamiz. Taomlarimiz uchun bittadan bulg'or qalampir olamiz. Yetadi. Keyin ko'katlar olamiz. Chiz krem bedana tuxum, pomidor, mayonez. Voy, mayonez mama. Salatimiz uchun mayonez olamiz. Taomlarimiz uchun bozorliklarni qilib oldik. Endi tayyorlashga uyga boramiz. Uyda ko'proq xo'jayinim qilaylar bozorliklarni. O'shaning uchun bugun ozgincha hayajonlandimmi kamerani oldida? Kecha qiyin bo'ldi menga. Lekin 7 minutda qilib chiqib ketishga harakat qildik. Menga juda ham yoqdi. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Ko'rib turganingizdek, oshxonadamiz. Endi ovqatlarimizdan qilishni boshlaymiz qizlar kelguncha. Birinchi bo'lib asosiy ovqatdan boshlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi go'sht. Hozir qo'y go'shtini birinchi bo'lib yaxshilab marinovka qilib olamiz. Marinovka uchun hamma o'zining tabiga qarab ziravorlarni ishlatamiz. Tuz, paprika,
nazri necha urug'? Hamma narsani savoldik, endi yaxshilab aralashtiramiz. Marinovka uchun soya sousidan 2 qoshiq solamiz. Yaxshilab aralashtirib, chetga olib qo'yamiz. Endi marinovkamizni yaxshilab tamlari bir-biriga o'tguncha chetga olib qo'yib turamiz. Endi asosiy taom uchun kartoshka piyozlarini tayyorlab olamiz. Piyozni pare shaklida to'rab olamiz. Endi kartoshkalarni to'rab olamiz. Kartoshkalarimizdan xuddi shuna qilib to'rib olamiz. Bulg'or qalampirini ham katta-katta shaklda to'rib olamiz. Bulg'or qalampirini ham to'rib oldik. To'rib olgan masalliqlarimizni endi bitta qizartirib qovurib olamiz. To'rib olgan kartoshkamiz bilan sabzimizga ozgina tuz sepib qovurib olamiz. Endi marinovka bo'lgan go'shtimizni yaxshilab qizartirib olamiz. Asosiy ovqatimiz uchun masalliqlarni qovurib oldik. Endi zar qog'ozga o'raymiz. Hammasini shu tarzda o'rab olamiz. Mana asosiy taomimizni zar qog'ozga o'rab oldik. Bug'da pishirishga qo'yib qo'yamiz. Endi suvga gulgimizni boshlaymiz. Bizga kerak bo'ladi tovuq filesi. Tovuq go'shtini turburchak shaklida to'rab olamiz.
konservalangan qo'ziqorlarimizdan 2 bo'lib olamiz. Qo'ziqorimizdan to'rib oldik, endi piyozimizdan to'rib olamiz. Piyozimizni ham to'rburchak shaklida to'rib olamiz. Qo'ygan masalliqlarimizni endi birin-ketin solib qovurib olamiz. Tabiki ko'ra ikkinchi tuz solamiz. Ko'ra ziravorlardan savolamiz. Qovurib olgan massamizdan ichiga 2 qoshiq qaymoq savolamiz. Qovurilgan massamiz mana pishdi. Endi idishlarga solamiz. Oldindan tayyorlab olgan qatlama xamirimizni yoyib suya yugurlikni ustiga qoplab chiqamiz. Aynan sopol idishda qilinsa, shunaqa mazasi boshqacha chiqadi. Issiqligi ham o'zida saqlanib turadi. Endi tuxumlarni ustiga surib olamiz.
yegulugimizni endi gaz pechiga qo'yib, 180 gradus issiqlikda pishirib olamiz. Ana endi salatimizga navbat beramiz. Endi salatimizdan narsalarni to'g'rab olamiz. Dudlangan kolbasa, qazi, indeka, qo'ziqorin, chili pomidor kerak bo'ladi. Hamma masalliqlarimizni xuddi shunaqa uchburchak shaklda to'g'rab olamiz. Endi qo'ziqorinlarni ikkiga bo'lib to'g'rab olamiz. Endi pomidorlarni ikkiga bo'lib to'g'rab olamiz. Salatimizdan masalliqlar tayyor. Qizlar kelishganda mayonez aralashtirib tortamiz. Bizda oshxonamizda oxirgi ishimizni shu shirinligimizdan tayyorlash qoldi. Bizga sariyog' kerak bo'ladi. Shakar solamiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. To'kib qilmagan. Buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin bitta-bitta tuxumni chaqib, keyin qolgan masalliqlarni ham solamiz. Tuxumni massaga qo'shib olamiz. Xamirimiz tayyor, endi bularni qolipchalarga solib chiqamiz. Tayyor bo'lgan xamirlarimizni qopchalarga solib, qoliplarga solib pishirib olamiz. Shirinligimizni 180 gradusda 20 minutda pishirib olamiz. Endi shirinligimizni kremini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga cheese krem kerak bo'ladi. Bitta aralashtirib olib, keyin 100 gram qaymoq qo'shamiz. Endi kremimizni qotgunicha yaxshilab mikser qilib olamiz. Shirinligimizni kremini ham tayyorlab oldik. Endi bezatish jarayonlarini alohida kuzatib borasiz. Biz esa qizlarni kutib olishga tayyorgarlikni boshlaymiz. Bugungi menyuni xo'jayinim tavsiyalari bilan tayyorladim. O'ylaymanki, juda ham zo'r chiqdi.
Xo'sh qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bor, hozir kech qoldim. Hadi, men yaqinlik ko'raman-mi? Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi. Kayfiyatingizlar? A'lo darajada. Juda ham yaxshi, sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Azizlar, bugungi haftaning qizlari ochiq yuzli. Hozircha ertada yana ko'ramiz. Assalomu alaykum. Bizda Olov pazanda reality show'sining 109-chi mavsumi va biz bugun yangi ishtirokchilar bilan tanishamiz. Va albatta birinchi ishtirokchining xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi. Yaxshisizlar. Uf, azizlar, kulib yuzli qizlar yashasin, dedi-yu. Xo'p, tanishib olamizmi? Ismingiz? Mening ismim Gulchehra. Yoshim 22 da. Oilaliman. Farzandli? Bitta o'g'il farzandim bor. Xush kelibsiz. Qayerda ishlaysiz? Hozir farzand tarbiyasi bilan mashg'ulman uyda. Uydasiz. Yashang, xush kelibsiz. Rahmat. Mening ismim Dinara. 28 yoshdaman. Oilaliman. 3 nafar shirindan shakar farzandlarim bor. Uncha yaxshi. Xo'p, xush kelibsiz. Rahmat. Ismim Aziza. Yoshim 18 da. Yoshingiz 18 da. O'qiysiz. O'qiyman. Yashang, xush kelibsiz. Xo'sh, azizlar. Hurmatli sovchilar, bu haftada bizda kular yuzli qizlar bor, bema murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu yog'iga yoz to'yi qarsilatib qilamiz. Turishga chiqasizmi? Hozircha? Yo'q. Nega? O'qiyman. Nega o'qiysiz, shahar olib berasizmi? Yaxshi joydan turmushga kelib qolsa turmushga chiqmaysizmi? Yo'q. Boshimizga gaz to'qilamiz biz. Yo'q. Yo'q, hali planim yo'q. Azizlar, bu hafta ham menda qonun necha degan qizlar bor. Kuzatishni davom ettiringlar. Xush kelibsiz, go'zalim. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yoshim 21 da. Oilaliman, bir nafar farzandim bor. Bir nafar farzandingiz bor. Uyda? Uybekasiz. Uybekasiz. O'zim o'rgilaysizlar. Xush kelibsizlar. Tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Qizlar bilan tanishdim. Menga ular hammasi yoqdi. Qizlar ichida eng kichigiman, lekin bu meni qo'rqitmadi. Epliman degan umiddaman ertaga. Xo'p, Olov pazanda ko'rsatuvni ko'rasizlarmi yo'q? To'g'risini aytinglar. Ko'ramiz, albatta. Ko'ramiz. Qonun qoidani bilasizlar. Yashanglar, nima fikringlar bo'lsa, men birinchi kunda mana yaxshi gapiryapman, ogohlantiryapman. Ko'pchilik o'zi mani urushib tashlaydi, siltalab tashlaydi deb o'ylashadi. Unaqa emas. Haq bo'lsanglar hech qachon talashmayman, nohaq bo'lsanglar talashaman. Nima fikr bo'lsa dasturxon ustida, qolganini intervyu berayotgan paytda qo'shib chatmasdan shu yerda nima gapirgan bo'lsanglar aytasizlar. Kelishdingi? Qizlar bilan tanishdim. Yangi dugonalar orttirdim. O'ylaymanki, hammasi bilan yaqin bo'lib ketamiz, xudo xolasa. Boshlaymiz unda. Xo'p, Barnoxon, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaltir-qaltir hayajon bormi deyman-a? Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Charchamadingizmi? Ha, rahmat. Kayfiyatingiz? Yaxshi. Hammasi joyida. Yashang. Xo'p, azizlar, har doimgidek bugungi kunni ham men McCafe cappuccino de Torino bilan boshladim. Albatta, shokoladlisi bilan qizlar. Ichib ko'rganmisizlar yo'qmi? Ichganmiz. Ichganmisizlar? Yoqadi mi, yoqmaydimi? Yoqadi. Yoqadi. Demak, mana shunaqa yoqadigan kofeni ichaman, deyman. O'zimga ko'prog'ini olaylik. Oling, go'zalim. Rahmat. Barnoxon, taomlarni 2 soatda tayyorladik. 2 soat va 5 daqiqada. Xo'p, bozorlik sarflagan pulingiz 450 ming. Necha daqiqa ketdi? 7 daqiqada. 7 daqiqa. Taomlaringiz tayyor. Tayyor. Qalay bo'ldi? Yonda kuydi, portladi? Yo'q, uni hammasi joyida. Hammasi joyida. Bo'ldi, olib kelavering salatingizni. Xo'p, bo'ladi. Qizlar, olinglar kofidan. Yana bir bor, xush kelibsizlar. Xo'sh, buni aziz panozni qaranglar, qaltir-qaltir. Qo'y. Xo'p, ushlab turing, go'zalim. Ushladim, ushladingizmi? Olay. Ko'pchilik yozishadi-da, Maryamxon, siz boshlovchisiz, nega siz yordam berasiz? Yordam ber men, o'zligi qo'ysin, deyishadi. O'zingizga ham kelaman deysiz? Yo'q, ortiqchasi. Yashak, ko'ramiz. Olov pazandani qoldirmasdan ko'rasiz shekilli-a? Har doim. Ba'zi-ba'zida qop turadi. Qaysi odatim bor? Dasturxon kelganlar. Labbay? Dasturxon kelmasan qaytarmaysiz. Yashang. Oldingi safar ham ishtirokchiga aytganlarda juda ham xursand bo'ldim. Men yoqtirmayman dasturxon kelgan narsani. Ortiqchami qaytarib olib ketishingiz? Va qizlar balkim yoqib qolar. Balkim bo'lish bering, yevararmiz, qovursin shuning uchun. Xo'p, salatimizning nomi? Kelishib o'zingizlar qo'yib oling. Eshitdinglarmi? Hamma yeydi, hammaga vazifa bor, ta'mini yaxshilab tushunib, birgalikda kelib chiqqan holatda nom qo'yar ekanmiz. Qizlar, yoqimli ishtaha, olinglar.
tinchdan tayyormi? Tayyor. Hayajonlanmang. Men bugun siz tarafman. Nima kamchiligi bo'lsa, o'zim urishib-urishib bahoingizni ko'paytiraman, xo'p? Bo'ldi, ikkinchi taomga tayyorgarlik boshlang. Xo'p, qalay bo'pti? Menga salat yoqdi, juda ham mazali bo'pti. Kamchiliklari yo'q. Aniqmi? Nima nom qo'yamiz, qo'ysak bo'ladi? Salatga O'ylab turing qaytaman. Ham bo'ladi. Salat juda ham yoqdi menga. Bo'lsa ham bahoriy salat bo'pti. Hammasi joy-joyida. Bezatishlari ham rosa chiroyli. Kamchilik? Kamchiligi yo'q. Xo'p. Salat zo'r. Hammasi zo'r chiqqan. Indeyka salat derdim men. Indeyka salat. Indeyka bor ekan. Chiroyli nom. Konserva olinglar. Kamchiligi bormi? Yo'q, kamchilik yo'q. Xo'p. Salat menga yoqdi, juda shirin ekan. Kamchilik topmadim. Aniqmi? Birinchi kundan va birinchi taomdan hozirchalik negativ yo'q azizlar. O'zi har doim ta'kidlayman, yana ta'kidlayman. Birinchi kunda hamma qizlar nima deydan ichidagi negativlarni bekitishadi, hamma sponni yoqadi. Ikkinchi, uchinchi kundan bugun maskalarni yechiladigan kun deb shunday maskalarni yechib bizni ko'rsatuvimizni qizdirishni davom ettirishadi. Hazillashdim albatta, hazil. Muxlislarni o'zligi bilishadi hazil yoki chinligini. Hozir esa navbat ikkinchi taomga. Salatda opkirilishi, bezatilishi, hammasi chiroyli opkirganlar va kamchilik topolmadik. Menga juda ham yoqdi salat. Birinchisiga opkirgan salatlar menga yoqdi. Ko'rinishi ham juda shirin, mazasi ham yoqdi. Salatlari menga juda ham yoqdi, juda ham mazali. Kamchiligi yo'q, hammasi me'yorida, chiroyli opkirdilar. Menga yoqdi salat. Salat ko'rinishlari juda ham chiroyli, opkirishi menga yoqdi. Tuzlari joyida, hamma narsasi yaxshi. Keling, xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'ling. Hoy bo. Nimalarni qo'ylatib keldingiz? Ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Nomi nima buni? Julenni anaqadir soporlatishda qilingan. Fushing, tushundi. Mana qizlar, nomini nima dedingiz yoki yengilik qildingizmi hozir? Ha, Julenni yengicha anaqasini qildim. Julen taomini boshqacha ko'rinishda tayyorladi. Shunaqami? Shunaqa. Xo'jayinim ko'proq shunaqa xohlaylar. Ha. Ko'p-ko'p qilib turamiz. Cholingizga yoqqan narsamizga ham pishirdingizmi? Buncha yaxshisiz. Xo'p, qizlar eshitdinglar. Julen taomini boshqacha ko'rinishda pishiribdilar. Menimcha ko'rinishi juda ham ajoyib. Yegisi kelmagan odamni ham uni olib kelib tayyorlasanglar, qiziqishga ham yeb ko'radi, nima ekan debdi. Juda ham yaxshi qilibsiz. 3-chi taom tayyor. Tayyor. Bo'ldi, boravering, harakatni boshlang. Xo'p, qizlar, xullas kelam buni qichitishda olam. Shu ko'rinishda adashmasam yemaymiz. Mana buni pichoqni mana bunday qilib, mana bunday qilamiz. Mana shunday, shunday, shunday qilib. Oho. Mana qizlar kelsinglar-chi o'zingizlarnikini ham olinglar. Qizlar, ideya shaxsan menga juda ham yoqdi. Yomon emas. Xamirni ko'rim turibdi, xamirni o'zi ham mana yeydi, ye deydigan xamir bo'pti. Xo'p, yaxshilab yeb ta'miga tushunamiz. O'sha julen taomini menim chemagan odam o'zi bo'lmasa kerak, yegansizlar, hammanglar tayyorlab ham ko'rgansizlar. O'shani sal boshqacha variantda pishiribdilar. Yaxshi qildilar, menga yoqdi. Chunki bilsanglar agar julenni o'sha nonni ichiga qilinadi-ku, yeyishga biroz noqulay. Noni bilan yeyishga biroz noqulay. Menga bu uslubda tayyorlangani juda ham yoqdi. Olinglar yoqimli ishtaha. Issiq yeguliklari juda ham noodatiy bo'pti. Eng asosiysi issiqgina bo'lib kirdi. Maza qilib tanovul qildik. Issiq yegulgim rosa shirinlik issiqqina kirdi. Mazasi, hammasi tuzli joyda. Menga yoqdi. Issiq taomlari menga juda ham yoqdi. Issiqqina kirdilar. Juda ham sochni edi. Sirlari erib turib, menga juda ham yoqdi. Gapirish mumkin emas issiq taomga. Issiq yegulikka kelganda menga xamirlari rosa ham yoqdi. Juda ham yumshoq, qanaqadir bilmasam bo'ladi. Tushuntirib bera olmayman. Ishqilib menga rosa ham yoqdi. Keling. Xush kelibsizlar yana bir marta.
Men qarang, siz bir insofingiz bormi sizni? Bor. Bormi insofingiz? Nima qo'qotlab kirasiz? Taomlarni nima qilib pishirdingiz? Nima qilyapsizlar, qizlar? Cho'chitib yuboryapsizmi nima? Aziza, men sizga savol berdim. Taomlarni nega bunaqa tayyorladingiz? Qo'limdan kelgancha tayyorladim. Qo'lingizdan kelgancha. Yaxshi ham qo'lingizdan kelgani shu ekan. Nima bunaqa mazali taomlarni tayyorlayapsizmi, semirtirib? Toba qildim. Yana bir nimali taomlar olib kelganini qara buni. Taom tayyorlash uchun hech bir to'g'ri yo'g'arilik bormi? Yo'q. Uyda. Topta bering menga. 10 yillik tajriba dedi. Qanchalik tajriba? 10 yillik. 10 yillik, xo'p. Qizlik paytimda bunaqa ko'p ovqat qilmasdim, lekin kelin bo'lib tushib, 10 yildan beri hisob qo'yishdi. Hayot nimaligi majbur qilmaydi aziza? To'g'ri. To'g'ri. Xo'p, taomimizni nomi? Surpriz. Nechta aytgandingiz? Yaxshi nomi bor ekan-ku. Surpriz. Bugun adashmasam hamma taomlari surprizga boy. Qizlar yoqimlishda ha. Olinglar, ichidan bomba chiqmasa ekan, surpriz ekan. Bo'ldi, ko'rsalar shirinligiga boshlang harakat. Qizlar yoqimlishda ha, olinglar. Bu taom yeyishdan boshqa hech narsaga yaramaydi, qizlar. Mani yeyapti. Mani yeyapti. Uje xavotirga tushishni boshladim. Bu hafta men uchun sinovli bo'lishi aniq. Nega? Chunki hech bir negativ ola olmayapman-da, sizlar. Shunaqa mazali ko'rinishi ajoyib. Qizlar yoqimli ishtaha olinglar. Bedana tuxum pechoqlar qolib ketdi. Nima qolib ketdi, go'zalim? Bedana tuxumni postlar qolib ketdi. Bedana tuxumi postlari qolib ketibdi. Ko'p qolganmi? Yo'q. Qani bitta ko'ring. Boshlandi. Yo'q, chekkasi. Tarelkani chekkasiga qo'ydi. Tarelkani, ha. Tarelkani chekkasi. Yemismi? Pichoq chiqdi-ku. Go'zalim. Pichoq tuxummiki, soch emas-u. Bu bag'ir tuxummiki. Bu pichoq bor. Keling go'zalim, men o'zimnikini sizga. Yo'q, yo'q, yuring. Keling, men sizniki negim kiyapman? Yo'q, yo'q. Iltimos, keling, shunaqa qilmang. Men xafa bo'laman, iltimos. Beryapman. Bering, bering menga, o'zim o'rgilay sizdan. Shtaxingiz bo'g'ilmasin, bering. Olayman salom. Yi. Temadan faqat vilka bilan bo'ldim. Davay. Oling, faqat mazasini bilib beringlar menga, oling. Bilsanglar agar, tuxum qo'chog'i qanaqa dardlarga davo. Ha? Olinglar. Sizningul qalay bo'pti go'zalim? Menga yoqdi, shirin bo'pti, suqinam. Isqina. Kamchiligi go'shtlari, ta'mi, taomingizdan. Yo'q, kamchilik topmadim. Kamchilik topmadingiz. Taomingizdan o'sha tuxummi azizlar qaynatilgan. Qaynatilgandan keyin ozginagina pochog'i qolib ketgan. Hammada ham bo'ladi-yu, yil. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Hammada ham bo'ladi, lekin taom shu darajada mazaliki, bal yo'q bo'ladi. Ayirish kecham vijdonim qiynaladi deyman. Endi tuxum agar tushunardim, soch yoki nimadir, endi tuxum pochog'i bo'ldi, zo'rlamayman, go'zalim. Balkim bo'lishi mumkin, e'tiborli bo'lishlari kerak edi. Yaxshilab qarashlari kerak edi. O'zingizni vijdoningizga havola qildim. Hali sizning kuningiz ham oldinda. O'zingiz vijdoningiz bilan javob berasiz. Oling, yoqimlishda hali. Xo'p, gaplashib ko'rasiz. Bola yoqib qoldi. Ey, yoqadi deb zana, o'z ber kerak, qaysi ayollarga yoqmaydi? Yoqmasa-chi? Nima qilaman? Yoqmasa gaplashib ko'rmasangiz. To'g'ri, yoqmasa gaplashib ko'rmasangiz, shundoq qaraysiz, qarasangiz, tatan tatan, chik-chik-chik deysiz. To'xtadingizmi, gaplashib ko'ray deysiz. Nima uchun? Nima uchun? Sizlar bilan o'rgani uchun. Yoqqani uchun. Xo'sh, taom nima deyapti qizlar? Menga ham juda ham yoqdi. Eng asosiysi quruq bo'lib qolmadi. Sochining issiqqini bo'lib kirdi. Kamchilik? Yo'q, topolmadim. Xo'p, oling. Menga ham taom juda ham yoqdi. Xo'p, mazali. Hamma narsasi joy-joyida. Go'shtlari ham yumshoqqina yaxshi pishgan. Kamchilik yo'q. Aniqmi? Sochni zo'r. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli ayollar, bu taom ko'rinishida bu taomni bu ko'rinishda juda ham ko'p tayyorlangan, lekin bunisi boshqacha. Juda ham ajoyib.
hech qanaqa kam ko'zsiz va oson ko'rinib turibdi. Shunda falgaga o'sha go'shti bir narsa qilib ziravorlab, shunda solib tayyorlanadigan taom. Ta'mi esa hozir navbat shirinlikka. Asosiy taomlari ham juda ham sochni bo'pti. Eng asosiysi quruq bo'lib qolmagan. Ko'pchilik bu taomni tayyorlaganda go'shtlari quruq bo'lib pishmay qoladi, lekin men tanovul qilganim juda ham yaxshi bo'pti. Asosiy taomi issiqqina, shirinlikka rosa yoqdi. O'zgacha ko'rinishda, tutlari ham joyida, bu narsasi me'yorida rosa yoqdi. Asosiy taomim juda ham chiroyli olib kirdilar, surpriz bilan. Menga juda ham yoqdi. Go'shtlari ham yumshoq pishgan, hammasi joyida, tuzlari hammasi zo'r. Asosiy taom olib kirinishi juda ham ajoyib. Haqiqatan ham surpriz. Ichini ochganimizda hamma narsasi chiroyli, go'shtlari yumshoq, kartoshkalari zo'r pishgan, ham glavnisi qurib qolmagan ovqat. Sochni zo'r chiqqan. Xo'p, keling go'zalim. Xush kelibsizlar. Shuanim, xush vaqt bo'ling. Qo'ying. Buncha chiroyli. Voy voy, ko'rinishlari buncha yaxshi. Mana idishini yemaymiz-a? Qoladay idishi. Qizlar idishi qolar ekan. Idishidan ham yeydiganga o'xshab ko'rinmoqda-da. Oling go'zalim. Ustida krem ani ko'chadan do'q qilib beradigan marojniy bor edi-yu, o'shani kremiga o'xshabdi, qaranglar. Xo'p, shirligimizning nomi? Qanaqa? O'zim topaylik. Yo'q, o'zi esimdan chiqib qoldi. Nani edi? Kapkekmi? Labbi? Kapkekmi? Kapkek. Kapkekmi? Xo'p, olov pazandada birinchi marotaba tayyorlanmoqda. Ta'miga qizlar baho beramiz. Har doim yumushingiz bor oshxonada. Boravering go'zalim. Yoqimlishdi. Xullas, kapkekmi, sapkekmi, mani yedivat, olinglar qizlar. O'zimga qolsa qo'rqmasdan so'ramas edim, lekin o'yin baribir qonun qoidasi bor. Qalay bo'pti? Aziz sizdan so'ray. Juda ham zo'r. Dedilar, bo'ldi, tushundim. Juda ham zo'r bo'pti. Kamchilik? Yo'q, kamchilik yo'q. Menga ham rosa yoqdi, chunki kremlar ham ko'ngilga tegmaydigan. Biskvitlar ham, xamir ham zo'r pishgan. Xo'p. Gap so'z yo'q. Haqiqatan azizlar, shirinlik juda ham ajoyib. Olov pazandada birinchi marotaba tayyorlandi. Ko'rinib turibdi, kremini tayyorlanishini o'zidan mana yiqot tezroq Maryam deydigan shirinlik bo'pti. Tayyorlab ko'rishni ham tavsiya qilardim. Shirinlikka kapkek tortdilar, juda ham mazali bo'pti. Qo'llar dard ko'rmasin. Shirinligim rosa zo'r ekan, ta'riflashga tilojiz. Menga yoqdi. Voy, shirinlik bilisimon, vobshe zo'r chiqibdi. Hammasini yeb qo'ydim men. Apelsinigacha. Shirinligimizga kelsak, shirinligimiz ham rosa ham chiroyli olib kirdi. Men to'g'risini aytsam, hammasini oxirigacha yeb qo'ydim. Nimasam bo'ladi? Umuman kamchilik topolmadim. O'zim tayyorlagan taomlarni yeb ko'rmadim, lekin qizlarga yoqdi deb o'ylayman. Ko'ynim to'ldi lekin hammasidan. Birinchi kunni o'tkazdik. Taassurotlaringiz, unaqa qo'rqinchli, vohmali, qanaqa taassurotman keldingiz o'z? Rosa ham hayajon bor edi. Lekin mana qizlar bilan tanishib oldik. Xo'p. Hayajonlar hammasi joy-joyiga tushdi. Lekin siz ham rosa ham yoqdingiz, opajon. Rostdanmi? Rostdan. 10 ballik sistemada 10 ball qo'yaman. Hamma taomlari menga juda ham yoqdi. Bizni juda yaxshi kutib oldilar. Ularga juda ham katta rahmat aytaman. 10 ballik baholash sistemasi 10 ball qo'yaman. Ularga bugungi mehmondorchiligi uchun kattakon rahmat. Men ularga bugun 10 ball qo'yaman, chunki 10 ball emas, 15 ham qo'yaman darajada. Juda ham hammasi yoqdi menga, kamchiligi yo'q. Mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Men bugungi mehmondorchilik uchun 10 ball qo'yaman. Bularga kattakon rahmat mehmondorchilik uchun. Kutib olishlari ham juda ham ajoyib, xonadonlar faizli, hamma joy-joyida sarishta menga yoqdi. O'zimga bugun 10 ball qo'ygan bo'lardim. Chunki kamera bilan ishlash oson emas. 2 soat ichida 4 xil taom tayyorlash, o'ylaymanki, hammasini uddaladim. Qizlar, sizlar bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Kunimiz juda ham ajoyib o'tdi, mazali taomlarga boy bo'ldi. Yana ta'kidlayman, nohaq bo'lsanglar kurashaman, haq bo'lsanglar qo'limdan kelgancha o'sha kuni shu qiz hech ham negativ bildirmayapti deb o'tirib, harakat qilaman, unaqa emas. Taomni zo'r tayyorlagan deb kurashishga harakat qilaman. Shuning uchun oldinda 4 kunimiz bor. Omad tilayman. Kim yutadigan bo'lsa ham, tadan-tadan. Biz yaxshi ko'ramanda. Omad tilab qolaman. Xo'p, azizlar, ertaga biz Azizaxon sizning xonadoningizda
Ertaga biz Azizaxonning xonadonlarida mehmonda bo'lamiz. Alov pazanda ko'rsatuvi menga juda ham yoqdi. Eng asosiysi haqqoniy ekan. Buni o'zim ishtirok etib guvohi bo'ldim. Men Alov pazanda ko'rsatuvini ko'rib boraman. Menga juda ham yoqadi. Har kuni har xil taomlar retseptini o'zim uchun olaman va uyda pishiraman. Haftaning boshlanishi ajoyib. Ana shunday kayfiyat bizni hafta davomida tark etmaydi degan umiddaman. Sizlarga esa yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilagan holda o'zingizni ehtiyot qilishga majbur deb qolaman. Hozircha esa xayr, salomat bo'linglar azizlar. Xayr. Bugungi kunim unutilmas xotiralarga boy bo'ldi. O'zimga juda ham yoqdi. Hech qachon unutmayman. Yana qatnashib ko'rishga harakat qilamiz. Meni qo'llab-quvvatlagan oyijonimlarga, qaynona oyijonimlarga, o'sinimga kattakon rahmat. Va xo'jayinimga kattakon rahmat. Men tuvoq turgan ota-onamga ham rahmat.